Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Chora House obunachilari. Toshkent viloyati Zangiota tumani Rai Center'da joylashgan Rai Center. Eslatib o'taman, Rai Center'da joylashgan Dilshi degan fermalardan taroziga 40 mingdan. Xoh buni tanlang. Xoh 250 kiloni tanlang. Mana Greenford islami, Mickey Mouse islami, shvedcha chachkanlari bor. Sementalga chachkanlar bor, hurmatli obunachilar. Bugungi sana 10-noyabr haftaning juma. Do'shingiz qar qaydalari. Hammalarga Sayyidul Ayyom juma muborak bo'lsin. O'qigan juma namozingizlar, juma namozimiz Alloh nazrida qabul bo'lsin. Yurtda turgan yurtboshimizni Alloh o'z panohida asrasin. Qani video rolikni boshlaymiz. Dilishdagi nimada? Men bu yerda Angusdagi. Assalomu alaykum. Angus yormamizku. Angusdan. Angusdan boshlaymiz. Mana. Odilbek assalomu alaykum birinchi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Haydalaring, hayda. Mana, hurmatli obunachilar, Angusni zo'rlari kelgan. Tog'a, o'tkiza olmaysiz, shu yerda bitta ichida aylanaman men. Shunaqa kiradim oldi. Mana. Ketdi. Necha oydan necha oygacha dilchidagi bular? Bularchi? 7 oydan boshlangan, 1 yoshgacha. 7 oydan 1 yoshgacha. 1 yosh, nari beri, mana. Mana. Hayda, ho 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 ho. Bular yangi partiya. Xudo xolasa inshaalloh ertaga yana yangi partiyalarimiz keladi. Kevur, kevur, kevur. Angus bor. Ablikol. Angus bor, Ablikol bor. Xo'p, Mickey Mouse bor, Shved hammasidan bor. Hammasidan bor, o'rta. Hammasidan bor. Haydi. Mana, hurmatli obunachilar. Haydi. Ko'ra mana, filmni. Xo'p, bu yoqqa yurg'izamiz. Xudo xolasa tez bu yoqqa. Charchoq bor. Cho'p, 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 cho'p. Ko'rmayapkan. Ho, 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 ho. Bu yoqqa, naraqqa, naraqqa bor. Sik kamera, kamera ur. Haydi haydi haydi. Odamlar orqaga yig'ila, yigitlar. Haydi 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 haydi, orqangga qara. Ishing yoppa. Mana ishing yechib olgan. Lishtaga so'kib qo'ymang, bosganman, video olim otdi. Soni nechta lishtadagi bularni? 35 ta. Kirib kelayotgan anguslarchi. Ular 50 ta ular. Ular 50 ta. 8 ta. Ketdi, ketdi, ketdi. Bitta joyda tur. Ketdi, ketdi, ketdi. Yurlari. Yurlari, yurlari. Ho, ho, ho. Yurlari, yurlari. Dilshod aka. Labi. Molga ozor yetkizib qo'ymang, cho'pingizni ko'rsatmang. Menga afsus. Bo'ldi, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib, o'zingizlar baho beringlar. Yurg'iz, yurg'iz, yurg'iz. Ho, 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 ho. Yuramiz, yuramiz. O'tkizib yuborish, o'tkizib yuborish. Mashinada turib turgansan, men haydovonman, kujonim. Hozir bu prosta ko'rgazmaga, men xudo xolasa ertaga ertalab yo'lga chiqib ko'rsanglar ishimiz bitadi. Cho, cho, cho. 40 mingni olamadigan okalarimizdagi 40 minglik qo'ralar ham bor. Cho, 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 cho. Tepaga chiqib olmasam bo'lmaydi. Ustuna bosib ketadi o'rtoqlar. Yaqinroq, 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 yaqinroq. Yaqinroq keling, bu yoqqa kirgizamiz. Cho, cho, cho. Mana hurmatli obunachilar. Cho, cho. Go, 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 go. Ketdi, yuramiz, yuramiz, yurlaring. Hammalar des. Yuramiz, yuramiz. Yuramiz. Lekin zo'r bo'lsa-da boqsa. Aberdin deganlari bu. Aberdin hamiz. Bu 7 oydan. Yaqinroq. 7 oydan 1 yoshgacha. 1 yosh nari ber, o'tganlari ham bor. Karobka hammasi. Chiroyli, chiroyli, qarang. Tuxum bosh. Yedishlarini ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa ket. Aberdin Angus deganlari o'rtoqda. Mana yeb ichishlari. Mana. Tachkiz olib ketiring. Dilshodga nima deysiz, aka? Buni xudo xolasa ertaga anularga qo'shib nar chiqarasizlarmi, yo'q? Xudo xolasa. Ularga qo'shib, shularga qo'shib chiqaramiz-a? Chiqaramiz-a? Bir joyda bular. Mana mana shu 35 ta 36 ta mol turdi. Bir joyda 19 milliondan. Bir joyga 19. Bir joyda 19 milliondan ketadi. Buni ichidachi 3 ta 4 ta kichkinasi bor. Qo'y hammasi katta-katta. Mana mana shu 500 kilodan oshuv molda mana 500. Anundan-da 500 kilo chiqmaydigan okalarimizga. Video tayyorlab qo'ydik. Xuddi shunaqa. Mana bitta bor. 3 tacha bor-da buni ichida. Maydasi. Tur shuni qarang, bularni hammasini yeb. Mana. Chiroyli obunachilar. Oddiy yo'qgan narsasi oddiy selyozga kepa aralashtirib tashalgan xolos. Unaqa kunjara, punjara hech narsa yo'q. Mana shu narsani yeyapti mana bunda. Lekin olgan odam har doim omadini bersin. Mazza qilib yuboradigan mol bu. Mazza qilib yuborsin.
Like'larni bosib qo'yib, obuna bo'lmaganlar. Bu yerda ham turibdi zo'rlari hali. Endi chiqaramiz, xudo xolasa. Polvonlar, ha, polvonlari bor. Nechta? Ablikol. Buni bitta ko'rsatsa bo'lmaydimi yonidan? Ko'rsatamiz, faqat narxi chiqmagan hozi. Mayli, narxi chiqmagan. Karantinga tiqib qo'ygan, mana shuni tushun, mana bularni. Mana. Bular bu yerga kelasiz. Mana. Hurmatli obunachilar, karantinda turganligi uchun bular hali voy. Menga ketadigani bor ekan nima? Zo'rlari, zo'rlari, qo'ng'irlari hammasi. To'g'ri bu faqat bularni hali narxi chiqmagan. Aha. Endi xudo xolisa. Lekin moling bormisa bor ekan-da. Bor, bor, yo'q demaymiz, bor. Hammasi zo'r. Mana. Hammasi zo'r. Mana. Bularni sheriklari kelsa, xudo xolisa o'shanga qarab narxlarini chiqaramiz, ha? Aha. Bular necha oydan necha oygacha? Mana, ablikol katta bo'ladimi, katta bo'lmaydigan okalarimizga mana. Mana, mana. Ablikol boqsangiz mana, mana bunaqa bo'lib ketadi mana. Bo'ynilari qaynam, Greenford bacharaga o'xshagan-a? Ha. Mana qaranglar. Vashcha zo'rlari bular. Xudo xolisa sheriklar kelsin, buni ham narxini chiqarib, chiroyli qilib chiqaramiz. Hozir, hozir dalniy vreme fermada qancha mol bor? Dalniy vreme hozir fermadachi. Qarang, 130 ta, 160 ta, 200 tadan oshiq. 200 dan oshiqi? 200 dan oshiq mol bor. Ertaga 50 taga 70 ta keladi, oshiqmi? 50 ta keladi, kechqurun xudo xolisa, bugun kechqurun 48 ta tushadi bugun, kechqurun. 48 ta? 48 ta tushadi bugun. Greenford aralashgan keladi xullas. Ularni ham joy tayyorlaymiz, mana bu yerda joy tayyorlanadi, kechqurun tushadi. Edik ertaga xudo xolisa bular bilan birga chiqaramiz narxlarni hammasini. O'tdi-da. O'tdi-da, zo'r bo'ladi. Xo'jayin ham kelyapti. Yo'q, xo'jayin ham kelyapti, aka. Mana. Hurmatli obunachilar, xudo xolisa inshaalloh bularni ham narxi hozir 19 milliondan deyaptilar, mana buni 500 kilo olinglar, ko'ringlar. 500 kilo bo'lganda, masalan 45 dan qilsangiz ham 22,5 million bo'ldimi? 22,5. Mana. Ketsa 19 milliondan hammasi bir joyda shuning uchun. 40 dan aylanyapti shunda? 40 dan aylanyapti, masalan. 19 milliondan bir joyda. Ichida 3ta 4ta kichkinasi bor. Shu 4 ta kichkinasi bor. Endi qaranglar o'rtoqlar, u yo'l bosib kelgandan keyin bularni ichida baribir ves yo'qoladi. Paterasi borligi hisobiga shunaqa bo'ladi-da, odilmi? Paterasi. Bo'lmasa taroz mana, taroz tortib beraman, pajalis. Taroz bor, bu taroz hammani hal qilayotgan taroz. Bu apasi. Ne nemonlar tortilgan taroz dedi. Voy, dodam. Doda ko'ring mana, zo'r anguslik ekan. 18 ta olgan dodam borlar, hoji dodam. Ha. Mana bu yog'im bor. 130 ta bo'tdi-da. Aha. Xili ko'p bilan. Xili ko'p. Vaksinalari qilingan-a? Hamma narsasi chiqib bo'ldi. Hammasi. Mana kelgandan mana bir hafta bo'pti. Oldingi juma seyomga qolmadi, tushayotganda mana bir hafta bo'pti. Hammasini vaksina qilib zo'r o'ziga keltirib qo'yib bo'lganman mollarni. Hech qanaqa nuqsoni yo'q mollarni. Qarang. Kun yorish ketyapti. Ha. Mollarni qarang. Hammasi 250 kilolik chiqib bo'lsa ham 40 ming. 40 mingdan ketaveradi. Ketaveradi, Abdulba. Ko'ringlar, aynasa ana shoxli buqa ishqozlari bor-ku. Mickey Mouse o'rtoqlari mana, Mickey Mouse'lar. Ertaga ertalab xudo xolasa yomg'ir yog'masa, kelgan yangi partiyaga qo'shib chiqaramiz. Ichlariga tushib, sekin bemalol. Mana bularni yeb ishlari ham zo'r hammasini. Mana. Odilboy. Endi aka, men agar shu videoni ko'rgandan keyin kommentariyaga mol boqqanga rahmat deb qo'yardim, chunki shu chumolni eplash o'zi bo'lmaydi. To'g'ri. Hozir necha kishisizlar? 3 kishimi? Ha, 3 kishi hozir. 3 kishi? Ha. Siz yo'q deb hisoblaysiz. Men yo'q deb hisoblayman, 2 ishchim bor hozir. 2 ta molga qarayapti mana hozir. Ko'ringlar. Bularga ovqatni yetkazish o'zi ham bo'lmayapti-da hozir. Shu, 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 shu ma'noda. Mehnat. Shunaqa narsa. Mayli, yordamga chaqirsangiz, u bugun pulingizga alinasiz. Shunaqa, shunaqa. Ovqatni o'piraveradi deydi tog'a. Zo'r yeydi-da, hozirmi? Ishtahalar zo'r. Bular oqsildan chiqib bo'lgan, borganingizda o'zingiz uchun delenteris qilsanglar, qilasizlar, atay qilingan hamma narsa privkalar. Tarozga 40 ming so'mdan. Bu to'qolarni tanlab olsa, shoxning tanlab olsa farqi yo'q-a? Farqi yo'q. O'ptimi ikki. Shu qo'rida turibdi. Kelgan odamga 40 mingdan tortiraman tarozga. Mana. Manzilimiz. Mollar yeb ichishi vosh zo'r. Telefon raqamlarimiz etib turasizmi o'zingiz? Etib olaman, hozir. 97 mana 740 31 13 raqamda dilshi degan bo'ladilar. 93 mana 803 8080 da men bo'laman, o'rtoqlar. Telefon qilsanglar, men o'zimdan o'zim savdo qilib qo'ymayman. Lakasan tashlab beraman. Kelsanglar mana, qo'l quruq bir xil. Buni ichida ertaga dastavkalari, buni ichida ertaga o'zgaradigan summalari bor. Biz mana hozir 40 mingdan chiqaramiz, ertaga xo'jayin hisob kitob qilib chiqsa, balki yana narxidan yoki nimadir qilib bonus qilamiz. Ana 10 ta olgan odamga mana bunaqa bonus, 20 ta olgan. Ertaga hammasi bitadi. 40 ming so'mdan tortib o'ramiz.
Ana numarayı suda çıkıp getiriyor. Yok yok, yaxşı emas. Yaxşı mı? 98'liğimde 123, 23, 30 rakamında ilişkileyen bölgeler. Oğlan, dursun gari, ne olur bay? Oğlan, başsız bakın. Başsız olur, o şeyliği var. Burası mı var, onun şeyliği? Mamun. Sizleri gibi bana. Zor. Türkçü. Daha halası ertek ertelep. Selam, makalımızı da kütüp kalamızı, videoların ağzı yakınlığımızı. Ya o kadar narsas bana, samangı kepeye ne kadar aralaştırıp gozo poçağı var mı bu da? Yok, silios yok, mi? Yok. Silios bana, silios. Silios ege. Dallı silios, ne kadar narsa bana? Bana. Yemişleri ne ya? Kıskaçı ertege malumat verip keytemize. Sağ salamat buluyla. Videonun ahire ilişki görüp, kemiteriyede fikir ile bildirip koyu burasıyla. Ertege bundan hep gozo vakiyelere kibaramızı.